shaxmat sport turiga qiziquvchi yoshlarni qo'llab quvvatlash ularning o'z ustida ishlashi va mahoratini oshirib borishlari uchun barcha shart sharoitlarni yaratish mantiqiy bilimlarni yanada rivojlantirish hamda iqtidorlilarni saralash va intellektual o'yinlarga keng jalb qilish borasida olmaliq kon metallurgiya kombinati rahbariyati tomonidan bir qator ishlar amalga oshirib kelinmoqda jumladan joriy yilning yigirma iyun kuni metallurg madaniyat saroyida aql gimnastikasi bo'yicha taniqli shaxmat ustalari ishtirokida master klass o'tkazildi unda kombinat ishchi xodimlarning havaskor shaxmat o'yinchilari grassmeysterlar shamsiddin vohidov va nodirbek yoqubboyevlar bilan dona surishdi professional shaxmatchilar tadbirda o'z tajribasi va iqtidorlarini namoyish etishdi ayniqsa nodirbek yoqubboyevning ko'zlarini yumgan holda xayolan masofadan turib bir necha o'yinlarni o'tkazgani barchani e'tiborini tortdiiki shaxmat <imit> murakkab o'yin uni o'zlashtirish oson emas bunga juda uzoq yillar kerak bo'ladi qanday qilib tez natijaga erishish mumkin deya nodirbekni suhbatga tortsak u bunga javoban asosiysi qiziqish demoqda to'xtamasdan tinimsiz shug'ullanish kerak deb o'ylayman umuman aynan bir narsaga e'tiborni qaratib faqat shu bilan cheklanib qolmaslik kerak ya'ni umumiy shaxmat mavzusida shug'ullanish kerak deb o'ylayman misol yoki masalalar bilan ishlash bilan cheklanib qolmasdan misol uchun debyut yurishlarini yodlab yoki bo'lmasam boshqa bir nazariy jihatlarini o'yin shaxmatning nazariyasini yodlash bu shaxmat bilimlarini oshiradi deb o'ylayman bu taxtaga qaramasdan o'ynash albatta oson emas lekin bu asta asta tajriba bilan keladigan narsa o'sha odam qanchalik sh shaxmat bilimlarini oshirib boraversa shunchalik bu narsalar oson bo'lib boraveradi shu aytganimdek o'yin payti hisob kitob quramiz. bizda xuddi kompyuterda ishlayotgan paytingiz har xil 5-10 tacha oyna ochib qo'yasiz ya'ni bittasida misol uchun word fayl bo'ladi bittasida misol uchun brauzer ochib qo'yasiz hammasini 4-5 beshta amalni bir vaqtda bajarasiz bir amalni bajarayotgan paytingiz ikkinchisiga o'tishingiz mumkin kompyuterda shaxmatda ham xuddi shunaqa bitta taxtada yurish qilindimi ikkinchi taxtaga o'tiladi ya'ni ikkinchi oyna ochiladi miyada bu o'sha ong signal beradi ya'ni ikkinchiga o'tish kerak deydi ikkinchidagi taxtadagi vaziyat darrov miyaga keladi va o'shani tahlili boshlanib ketadi ikkinchisi tugagandan keyin esa uchinchisiga o'tiladi xuddi shunaqa davom etib ketaveradi lekin osonemas hamma o'sha raqibni donalari qayerda hammasi joylashgan hammasini eslab qolish oson emas shaxmat nafaqat sport turi balki insonning ma'naviyati va ruhiyatini boyitadigan aqlni charxlaydigan vositadir u murakkab fan va jozibali san'atni o'zida mujassam etgan ushbu aql gimnastikasi inson xotirasini mustahkamlaydi bundan tashqari jismoniy quvvatni tiklashga ham yordam beradi shuning uchun ham yurtimizda shaxmatni rivojlantirish borasida tizimli ishlar yo'lga qo'yilgan xabarlaringiz bor yaqinda prezidentimizning farmoni chiqdi shaxmatni yana rivojlantirish to'g'risida respublikamizda mana maktablarda shaxmatni to'garaklari ochilgan sinflarda shaxmat mashg'ulotlari o'tkazilyapti juda katta yurt boshimiz tomonidan shaxmat juda katta e'tibor berilyapti shuning natijasi mana bizni shaxmatchilarimiz butun dunyoda g'alaba qozonyapti yaqinda gruziyaning batumi shahrida 16-18 yoshgacha bo'lgan qizlar o'rtasida umida omonova jahon chempioni bo'ldi rapid va Blitz yo'nalishi bo'yicha bundan tashqari 10 kun 15 kun muqaddam tojikistonning dushanbe shahrida markaziy osiyo mamlakatlarida nodirbek yoqubboyev mana hozir seans bergan shaxmatchimiz markaziy osiyo chempioni bo'ldi bundan tashqari mana qozog'istonning almata shahrida osiyo birinchiligi bo'ldi erkaklar va ayollar o'rtasida shamsiddin vohidov ham 9 turdan 7.5 yarim achko to'plab birinchi o'rinni oldi ya'ni osiyo chempioni bo'ldi shaxmatchilarimiz bugun o'z o'rni bor dunyoda mana olimpiada chempioni bo'lganmiz bu bundan tashqari jahon kubogida hozir to'rt nafar bizni shaxmatchimiz qatnashadi bu nodirbek abdusattarov nodirbek yoqubboyev shamsiddin vohidov va javohir sindarov ular jahon kubigida o'zbekiston sharafini himoya qilishadi grassmeyster shamsiddin vohidov nafaqat olmaliqliklar bilan dona surdi balki har bir ishtirokchining yo'l qo'ygan xatolari va yutuqlari haqida gapirib o'z tajribasidan misollar keltirdi shaxmatga kirib kelishim ota onam sababchi bo'lgan yetti yoshimda shug'ullanib boshlaganman ustozim gulnora ortiqova ungacha umuman shaxmat o'ynashni bilmasdim shu murabbiylik ostida shaxmat yurishlarini o'rgandim qiziqdim o'n to'rt yildan beri professional shaxmat bilan shug'ullanib kelaman 2015 yil 13 yoshimda gretsiyada jahon chempionati bo'lgan o'shanda eng katta g'alabamni qo'lga kiritganman 80 dan ortiq davlatlar ishtirok etgan eng birinchi g'alabam s katta g'alabam shu shaxmat bu juda ham energiyani sarflaydigan o'yin bu 5-6 soatlab o'ynaydi bu no sabr kerak u xotirani yaxshilaydi bu shaxmat yoshlarga tilaklarim o'z vaqtlarini e, mazmunli maqsadli o'tkazsin. ko'proq o'qishsin mehnat qilishsin va buning ortidan albatta g'alaba keladi ta'kidlab o'tish joizki olmaliq kon metallurgiya kombinati turli yo'nalishlarda xayrli ishlarga homiylik qilib keladi ijtimoiy sohadagi bir qator loyihalar bunga misol bo'la oladi shuningdek kombinat sportni ham qo'llab quvvatlaydi buning pirovardida esa kelajak avlodning iqtidorini namoyish etish va bu orqali jahonda o'zbekiston mavqeini yanada yuksaltirish kabi ezgu maqsadlar yotadi olmaliq tog' metallurgiya kombinati bizga homiylik yordamini beradi Her doi çıkışıga, porallar, har doim mana shaxmatchilarimizni chet elga chiqishiga boshqa tomondan bizga moddiy tomondan yordam berib turadilar imkon darajasida har yili mana bizda taklif qilishadi biz kelib mana shaxmatchilarimiz olimpiya chempionlari osiyo chempionlarimiz kelib shaxmatni ommaviylashtirish uchun kelib olmal tog' metal kombiat mana madaniyat saroyida shaxmat o'yinlarini tashkil qilamiz master klasslar tashkil qilamiz va seanse bir vaqtni o'zida bugun yigirmata doskada o'yin qilindi buni tashkil qilamiz va bu o'ylaymanki shaxmat rivojiga yana bir hissa qo'shgan bo'lamiz tadbir olti yoshdan yetmish yoshgacha bo'lgan aholi qatlamini qamrab oldi biz esa uning eng kichik ishtirokchisini suhbatga tortdik qayd etib o'tish kerakki shohjahon sidiqov yosh bo'lishiga qaramay bir qator natijalarga erishgan va u kelajakda shamsiddin vohidov va nodirbek yoqubboyevlarga o'xshab grassmeyster bo'lmoqchi kaminat yordamligida gruziya shahrida ishtirok etdim kaminnatga katta rahmat aytaman gruziyani birinchisida uchta tur bo'ldi uchta turda mazzam bo'lmadi uchta turda yutqazib qo'ydim oltmish ikkita davlat bor edi shunda o'n to'qqizinchi o'rinni oldim keyin toshkentda osiyo chempionati bo'ladi o'shanda birini olishga harakat qilaman bugungi o'yinda shamsiddin vohidov bilan o'ynadim kelajakda nodirbekovhotorov yokuboyev nodirbek shamsiddin vohidov o'shalar bilan osiyo chempionati osiyo olimpiadasi jahon olimpiadasi o'shalarga o'shalardan birini olishga harakat qilaman albatta tinch osoyishta mamlakatda sanoat yuksalib iqtisodiyot rivojlanadi va ijtimoiy soha hamda sport yanada taraqqiy etadi mamlakatimizda bugun o'qish hunar olish sport bilan shug'ullanish uchun barcha imkoniyatlar yaratilgan hozirgi mana sharoitni qarang yoshlarga nimani qilsa qo'ldan keladi ish bo'lsa ish ham ta'minlaydi o'qish desa o'qish bepul o'qityapti tabriklayapti ota onasiga xizmat qilsin Chekiga chiqib nima qiladi o'zbekistonda ishla hech kim xor bo'lmagan zor bo'lmagan birlashgan ozada birlashmagan tozoda alisherning so'zi bilan ulug'bekning ko'zi bilan yashaylik prezidentimizga rahmat mana podsho bo'lgandan beri ham o'zgarishlar bor qar shaharga boring yo'llar uylar ravon yo'llar nima desang joningdan chiqqanni hammasi tayyorda e e bunaqa davlat qayerda bor mana qarang yangi yangi sport zallari qurib berdi bir og'iz gap bilan toshkentni qayerga borsang sportga nihoyatda qattiq e'tibor berdi rahmat poshshamizga hamisha shu yo'lidan ravon yo'ldan, yoldan adashmasin olloh taolo rivoj bersin ishlariga muxtasar aytganda grossmeysterlar ishtirokidagi master klass barchada katta taassurot qoldirdi